Xo'p, assalomu alaykum hammaga yana bir bora va bugun biz YouTube kanalimizga Samsung yangi dizayni U6 obloshkasini ko'rinishlarini, obzorlarini qilish uchun keldik va videomizni tayyorlayapmiz. Bugun biz Samsunglarni nimalariga e'tibor berishimiz kerak va qanday to'g'irlashimiz kerak. Xo'p, avvalambor Samsungni yangi holda qo'shganimizda u Samsung Club, Samsung Switch, xullas Samsung o'zining birinchi o'rindagi sistema ilovalarini yuklab oladi. Va yuklab olgandan so'ng masalan mana bunaqangi ilovalar. Raqamli salomatlik, Stories, Kids, juda ko'p ilovalarni o'chirib tashlaganman. Chunki ular ishlatmaydi-da, oddiy foydalanuvchi ishlatmaydi, lekin o'sha oddiy foydalanuvchi tushunmaydigan, ishlatmaydigan ilovalarni Samsung обязательно tortib oladi. Pirojka berilgan yoki yangi telefonni ishga tushirayotganda. Va ularni yuklab olasiz. Telefon umuman o'ziga kerakli bo'lgan hamma narsani yuklab olish uchun 1 soat indamaysiz. Wi-Fi qo'llaysiz va indamaysiz. U o'ziga kerakli bo'lgan barcha narsalarni yuklab, tindirib olgandan so'ng o'zingizga kerakli bo'lmagan ilovalarni o'chirib qo'yish Samsungda bu imkoniyat bor. Masalan deylik, bosamiz ustiga bir Smart Switch mana unda belgisida ko'rinib turibdi. Boshqa modellarda ilova haqida deb ko'rinishi mumkin, boshqacharoq. Men Samsung Galaxy A05s daman va mana shunday ko'rinyapti. Mana undochani bosamiz va keyin mana agarda u yuklangan ilova yangilanishlari bilan bor bo'lsa, mana bu tepasiga nazar tashlaymiz, 3 ta nuqtacha. Uni yangilanishlarini olib tashlab, bu yoqdan o'chirish, mana pastdan o'chirishni bossak, ancha qolmamiz xotirasidan joy bo'shaladi. Operativga ham qiynalmaydi va har safar telefon ishga tushganda yoki yoqqaningizda bu ilovalar, ya'ni siz ishlatmaysiz, lekin bu ilovalar orqa fonda sizni, ya'ni telefoningizni band qiladi. Samsung haqiqatan mana shu tomonlama, ya'ni mijozga kerakli bo'lgan vaqtda ishlamaydi. O'zini ishlar bilan bu yetadigan xarakteri iPhone oldida sal pazar qiladi. Shuni tushunmaymiz, nega bunday bo'ladi. Mana shunday o'zingiz ishlatmaydigan ilovalarni o'chirib qo'ysangiz maqsadga muvofiq bo'ladi, telefonning ishlash prinsipi ham oshadi. Agarda u sistema ilovasi bo'ladigan bo'lsa, mana o'chirishni o'zi telefon unoq qo'yadi. Taxlab qo'yadi. U sistemaga kerakli, sistemanikida. Sistemaga bog'liqli ilova uni o'chira olmaysan deb. Va keyin biz parametrlarga to'xtalamiz. Hozir bu telefon ancha nastroyka qilingan. Samsunglarda ham mana shunaqa Discover funksiyalari ishga tushibdi. Buni o'chirib qo'yish, mana shunday bosib turib, chekkaga bossangiz Discoverni o'chirish degan knopkalari bor. Va keyin biz parametrga kiramiz. Parametrga kirib, ovozlarda to'g'irlashimiz mumkin. Bu yerdan iloji bo'lsa ovozlarni o'chirib qo'yirgan ma'qulroq. Bildirishnomalar, telefonimizda qorong'u rejimini mana shu yerdan to'g'irlab olishimiz mumkin. Hammasi o'zbek tilida, o'qisangiz tushunasiz. Bosh og'ritadigan joyi yo'q. Nimani tushuntirishimiz mumkin? Samsung o'zi odatiy, soddagina prinsipni tarafdori va keyin men bu yerda aytmoqchi bo'lgan narsalarim batareya bo'limidan batareyani himoya qilish rejimini yoqish, quvvat tejash rejimini yoqish. U sizdagi agar telefoningiz robotchi bo'lsa, yangi bo'lsa 6 oydan so'ng yoqing. Baribir u keyin robotchi bo'ldi deydi-ku. U yog'i ishonch yo'q deydi. Va keyin batareya Samsunglarda ham hozir mana shunaqangi iPhone yong'isi kabi
telefon batareyasini sifatini ko'rib hisoblashini ko'rib borishimiz mumkin. Qanday o'zini tutyapti, qanday yaxshi tutyapti va ishlatilmagan ilovalarni yoqib qo'yishni hammamiz tavsiya qilamiz. Xo'p, men bir narsani ko'rsatmoqchi edim. Batareyani himoya qilish. Bunda batareyani himoya qilish mumkin. Asosiyga qo'yib qo'ysalaringiz yoki moslashuvchanga qo'yib qo'ysalaringiz batareyalaringizni erta muddatda o'lib qolishini oldini olishingiz mumkin. To'g'rilab chiqib ketib qoldik va keyin asosiy ekranga o'taman. Mana bu asosiy ekran tuzilishini iloji bo'lsa mana shunga qo'yib qo'yganimiz yaxshi. Mana bunday borib kelavergani yaxshi, odamga qulaylik beradi. Va yana ko'rsatmoqchi bo'lgan narsalarimiz Samsungda hamma narsa odatiy, soddagina. Google xizmatlarini yangilagan. Tavsiya qilamiz xizmatlar bilan tanishib chiqishni. Mana bu yerdan o'g'irlikdan himoya degan joyida funksiya bor. Mana shu funksiyalarni yoqib qo'yishni tavsiya qilaman. Mana hozir animatsiya beradi. Telefoningizni o'g'irlab qochishganda avtomatik bloklanadi. Bu funksiya ishlayapti. Bu internetsiz ham ishlaydi. Ko'cha-ko'yda boshqa yerda yoqib qo'ysangiz foyda beradi. Shu nastroykani yoqib qo'yishni sizlarga tavsiya qilmoqchi edim, ko'rsatib. Statistika va diagnostikani ham yoqib qo'yishni tavsiya qilamiz. Va keyin Samsungda mana bu raqamli salomatlik va tana nazorati bo'limi ham juda ham foydali. Bu ilovada siz qaysi ilovani ko'proq qancha vaqt ishlatganingizni ko'rishingiz mumkin va reja tuzishingiz mumkin. Qaysi ijtimoiy tarmoqda ko'p o'tirib yursangiz, shuncha vaqtdan so'ng chegaralashni shu yerdan sozlashingiz mumkin. Qurilmalarni ta'mirlash. Bu yerda mana bu hozir optimallashtirichni bosib qo'ysangiz va keyin operativkasini tozalab tursangiz maqsadga muvofiq bo'ladi. Va keyin biz yana sizga ko'rsatmoqchi bo'lgan narsalarimiz ilovalar bo'limida mana bu Android Auto kerak bo'ladi. Mashinadan foydalansangiz, mashinangizdagi YouTube ochuvchi ilovadan foydalanishda juda asqotadi. Mana Android Switch, Android System, WebVF, Android Upload, yana Gaming Hub mana yuklagan, keyin o'chirib qo'yganman. Chunki bu ilovalarni ishlatmayman. Va keyin mana bu Google'ni o'zi ham kerak yo'qdi. Chunki baribir siz Google'dan yozgan narsangizni tushunmaydi ochadi. Nizoshda 548 MB joy egalladi. Buni o'chirib qo'yishni tavsiya qilamiz. Mana bu Meta App Manager, OneDrive Samsung yuklab qo'yaveradi dambatdan. Mana shu ilovalarni o'chirib, sizga tanish bo'lmagan begona ilovalarni o'chirib yursangiz, telefoningiz borib kelishi yaxshi bo'ladi. Xo'p. Bu yerdan mana bu ilova himoyasidan bu
funksiyani ham yoqib qo'ysangiz xakerlik hujumlarini oldini oladi va keyin yana bizda hisob qaydnomalarini ham e'tibor qaratishlaringizni so'rardik. Agarda telefoningiz batarkasi tezroq ketayotgan bo'lsa, mana bu hisob qaydnomasini sinxronlashlarni o'chirib qo'ysangiz bo'ladi. Asosan kontaktlar, kalendar, delivery bular nimalarga kerak yo'q. Sinxronizatsiya orqali quvvat ishlatadi. Xo'p. Samsung odatdagicha ko'p yangilanish qilmagan. Xuddi G2 qanday bo'lsa, shu G2 ning parametrini biroz o'zgartirishlar va ozgina yangiliklar kiritib, shunday o'tkazib qo'ygan A versiyalar uchun. Bu bizdagi mana bizning dasturiy ta'minotimiz OneU versiyasi, ya'ni OneU 6 obloshka 2024-yilga tegishli. Android U7 ni hali olganimcha yo'q. Va keyin ilovalarni tozalash va keyin mana galereyada, soобщенияda qolib ketadigan nima 30 kunlik soatchalardan tozalash uchun biz ayrimlarni o'chirib qo'yish imkoniyati bor. Soобщение bilan Samsungda anavda mana keraksizni o'chirib tashlang, keraksizni o'chirib qo'yish, soatchani o'chirib qo'yish imkoniyati bor. Parametrlarni to'g'rilasa bular soобщение bilan kontaktikani galeriya bilan endi mana Note bu avtomatik shunday yaratilgan, u soatchasini o'chirib qo'ymaydi. Va keyin agarda sizni telefoningizda xotirasida juda to'lib turgan bo'lsa, tavsiya qilaman mana bunaqangi fayl menejerdan xotirani bo'shatishni. Ochasiz, telegrafga qilib u yoq bu yerga qayrab ko'rib ish tutasiz. Va keyin bu udobniy va keyin mana shunaqangi fayl menejerlardan foydalanayotganda mana bu переменательni bosib udalить deb qo'ysangiz ishingiz osonroq kechadi. Va keyin biz yuklab olgan ilovalar foydalanganimizda telefonning operativkasiga kesh yog'adi. Masalan, deylik Instagramni bosamiz. Xotira bo'limiga o'tib, mana shu kesh joyida hozir men tozalaganman 0 byte bo'lib turibdi. Mana shu yig'ila telefonning ishlashiga ham ta'sir qilishi mumkin. Vaqti bilan har hafta, har kuni tozalash shart emas. Vaqti bilan telefon o'sha qotib juda ham bir dot deydi-ku, ishlash sekinlashib. Mana shunaqangi holatda tozalab turishsa maqsadga muvofiq bo'ladi. Keyin men yana ko'rsatmoqchi bo'lgan narsalarim fayllarni qarab telegrafga qilib, ichida nimalar bor bo'lsa, bitta fayl ochib, shunga hammasini ko'chirib, qolgan ortiqcha fayllarni o'chirib tashlash ham telefonda xotirasini tozalaydi. Va keyin ko'pchilik o'ylashar ekan, Play Market yangilanishlari ochiq tursa yaxshi bo'ladi deb. Yo'q, adashasizlar. Ayrim yangilanishlar telefonda qotishiga sababchi bo'lishi mumkin. Shunday ekan, tarmoq ulanish tizimlaridan har qanday tarmoq orqali joyini shunday holda qoldirib, lekin mana bu ilovalarni avtomatik yangilanish joyini yangilanmasinga qo'yib qo'ysalaringiz maqsadga muvofiq bo'ladi. Va keyin agarda sizning qo'lingizda Android ham iOS bo'ladigan bo'lsa, mana bunaqangi drive disklarni taklif qilaman. Bu
disklar sizga ancha foyda keltirishligi mumkin. Unga musiqalar, boshqa narsalar, rasm, videolarni saqlashingiz mumkin. 15 gigabaytgacha bo'lgan xohlagan narsangizni saqlab qo'yishingiz mumkin. Bulutli xotira bepul beriladi. Samsung odatda yangilanishlari kam. Mana shunaqangi yangiliklar bunda. Ilovalarni shu tozalash yo'llari shu, boshqanaqasiga iloji yo'q. Umid qilamanki siz tushundingiz va keyin ko'pchilik Samsung kameralari borasida ham parametrlarni qaydan to'g'irlaydi. Mana bu yerdan hammasini to'g'irlasa bo'ladi. O'zingizga moslab o'qib, qaysi kerak va qaysi kerak emasligini hal qilsangiz bo'ladi. Parametrlari va keyin tepadagi panelda o'zingizga moslashishingiz ham mumkin. Qalamchaga teginasiz, tahrirlaysiz, o'zingizga kerakli bo'lgan narsalarni qo'shasiz, olib tashlayverasiz. O'qib, tushunib, boshqa qilib. Xullas, mana shunaqa gaplar bizda Samsung yangilanishlari, uni xotirasini qanday tozalash, shu bilan bog'liq gaplar, usullar mana shular. Ko'rishguncha xayr, sog' salomat bo'linglar.